Assalomu alaykum, Instagram kuzatuvchilarimiz, hammalaringga xayrli tong. Kunlaring fayzli va mazmunli o'tsin. Mana qizlar, navbatdagi zakazlarimizni ham tayyorlab oldik. Qirg'oqlariga mana shunaqangi Chanel o'zini однотонный materialidan mag'iz qilib qo'ydik. Orqa oldi bir xil. Qizlar, quvug'lariga bitta baho berib qo'yasizlar. Ko'pchilik mashinkada quviladi deb yozyapti kommentariyaga. Yo'q, bu qo'l mehnati, qizlar. Mana, mashaalloh, qo'llari dard ko'rmasin quvuqchilarimizni. Bugun inshaalloh yana bir fayzli xonadonimizga mana shunaqangi chiroyli ko'rpachalarni topshiramiz. Judayam shinam, bejirim, нежный, o'zlarini didlariga mos ko'rpacha tayyor bo'ldi. Ilohim buyurib nasib qilsin, faqat va faqat yaxshi kunlarga buyursin. Mana sizlar ham bemalol zakaz berishlaring mumkin. Shunaqangi chiroyli ko'rpachalarni Muqaddamxon sarpolaridan topishlaring mumkin.